Neyman yurdim, mana bunaqa rang-barangli daraxtlar chiqish boshladi. Hammaga salom do'stlar, men ismim Kompot. Nimani yangi videomga xush kelibsizlar. Uzr, men hozir chalg'a olmayman. Men yo'lda ketayotgandim shaharga, lekin menimcha boshqa yo'lga burib qo'ydim-da. Yo'limda qanaqadir rang-barangli daraxtlar chiqyaptimi, bilmayman. To'xtaylar, rang-barangli yo'lmi? To'xtaymiz. Tushib ko'raylikchi. E, qanaqa yo'l bu? Bunaqa rang-barangli endi. Yo'q, men 100% bilmasdan boshqa joyga burib qo'yganman, chunki shaharga ketayotganda men har doim borib kelaman, bunaqa yo'l chiqmas edi-da, qaranglar. Mana bunaqa rang-barangli yo'l ekan. Ajoyib. Nima yo'l ekan endi bu, qayoqqa borar ekan? Nima qilamiz bolalar, ozgina borib ko'ramizmi yoki? Ajoyib, lekin chiroyli yo'l ekan, qaranglar. Miyam qotib turibdi lekin boru. Balki sen bilarsan a? Mayli, manimcha bilmasa kerak, bu gapirolmaydi-yamu. Mayli, yuringlar, mana ozgina borib ko'ramiz san'atga, balki nimadir chiqib qolar a. Hop, lekin boru ancha yurdim, hali hech nima chiqmadi-da. Keling, mayli, ozgina moshinada borib ko'ramiz a. Moshinada boramiz, такой прогулка qilib qaytib kelamiz keyin. Hop, mashinaga o'tiramiz. Ana bo'ldi. Endi ehtiyot bo'lib burilamiz. Voy, mani lekin burilishim juda ham ajoyib-da. Mayli, hech nima qilmaydi. Endi hozir o'sha yerga borsam bo'ldi. Hop, to'xtanglar, qaranglar, mana bu yerda yana rang-barangli daraxtlar chiqishyapti. Ko'ryapsizlarmi? Yo'l ham lekin juda ham ajoyib ekan. Qaranglar, bundoq tagidan qarasam, bunaqa radugalar mana bunaqa bo'lib qolar ekan. Juda ham chiroyli bo'lyapti lekin. To'xtaymiz. Hop, mashinadan tushamiz. Qaranglar, mana bu yerda raduga bor ekan. Chiroyliligini qaranglar. Yana mana bu yerda qanaqadir strelka bor ekan, qaranglar. Значит, 100% o'sha yerda nimadir bor. O'sha yerga borishim kerak. To'g'ri ketyapman unda, значит, to'g'rimi? Lekin raduga juda ham chiroyli ekan, qaranglar. Hop, mayli, ketdi unda. Oxirigacha borib ko'ramiz, qayoqgacha borarkanmiz. Hop, yuramiz. Ketdi bolalar, ketdi. Tezroq borish kerak. Men qiziqib ketyapman yo'lda nima borligiga. Hop, lekin mana bularni qaranglar, oddiy yo'l ekan. Mana bunaqa daraxtlar, o'shani radugali daraxtlar ham chiqmayapti. Tushunmadim. To'xtanglar, anta nimadir bor ekan, ko'ryapsizlarmi? Hop, to'xtaymiz. Hop, qaranglar, anta nimadir bor ekan. Vau, nima bu? Hop, mana kelinglar, mana bu mashinamni qo'yib qo'yamiz-da. Mashinadan tushamiz. Bu qanaqadir qasrmi? Tushunmadim. Stop. Bilaman, siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Meni maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz meni maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videoyingizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Bu endi qanaqadir qasrmi yoki ko'proq rang-barangli qishloqqa o'xshayapti, qaranglar. Vau, juda ham chiroyli ekan, lekin qaranglar, yangi qishloqligi parkur radugali. Lekin mana radugali qishloq emas. Radugali qishloqi. O, Kompot, sen qachon kelding bu yoqqa? Hozirgina keldim men. Men boshida oddiy yo'ldan yurdim-da, keyin qarasam radugali yo'l chiqib qoldi. Ko'zimga chiroyli ko'rinib, qani yurib ko'ray dedim-da, keyin sizlarning qishlog'ingizga kelib qoldim. Kompot, bizani telefon shunaqa qilib qo'yuvdik, kelish osonroq bo'lishiga. Men sizlarning qishlog'ingizga bir marta ham kelmaganman. Kompot, agar bir marta ham kelmagan bo'lsang, bizani qishlog'imizga xush kelibsan. Mana bunaqa rang-barangli, chiroyli qishlog'imizga. Men boshida kelayotganimda bu qanaqadir tuzoq deb o'yladim o'zi. Yo'q, Kompot, qanaqa tuzoq bo'ladi? Qishloqqa endi hozir choyga keldim, orqaga ham qaytib ketish kerak bo'ladi. Ozgina shog'lan ko'rib chiqsam bo'ladi. Obunachilarim bilan birga. Mayli, Kompot, bo'ladi. Bizni mehmonlarga juda ham xursandmiz. Faqat parkur esingdan chiqarib yursa. Parkurni ham o'tish kerakmi? Mayli, o'tamiz unda. Hop, mayli, ketdi. Opa, ana bo'ldi. Hop, qanaqa joy ekan? Bu yoq qayoqqa ekan? Mayli, qanicha ochamiz. Bu yoqdan uni kuzatib tursa bo'ladimi? Mayli, endi men hammasini to'g'ri qilaman. Men o'taman bularni hammasini. Mayli, o'sib chiqamiz. Qaranglar, bu yoq ham chiroyli ekan. Mana shu yerdan ko'rib tursa bo'lar ekan.
Qishloqqa sanam keldingmi? Men seni ko'rmay qolmanam bor o'zi. Sanam Radugalisan, Mamutlar ham Radugalilar. Mayli, mavzu o'tishimga ozgina qoldi. Hop, bu yoqda, ana bu yoqqa, ana bo'ldi. Davay kapot, men senga ishonaman, sen buni o'ta olasan. Конечно, o'ta olayman. Qishloqqa men вообще bunaqa parkurlar bo'yicha professionalman-u. Mayli, hop, o'tib olamiz. Ana bo'ldi. Hoppa, bunda bosamiz. Bo'ldimi уже? O't bo'ldimmi? Judayam oson bo'ldi-yu o'tish. Mayli, o't bo'lma o'sha bolalar qaranglar. Mayli, hop ketdim. To'g'rilarni ko'rib chiqamiz. Bu yoqda quduq bor ekan suv bilan. Mayli. Voy bolalar, mana buni qaranglar. Wow, qaranglar, Radugali bug'doy. Wow, judayam chiroyli ekan. Menga yoqyapti bu yoq. Qaranglar, mendagi uylar bilan qanaqa bo'larkin, nima deb o'ylaysizlar? Mana bu yoqda mana bunaqa branya bor ekan. Wow, qani bitta kiyib ko'ra qolaylik. Lekin qaranglar, chiroyli turibdi. Wow, menga yoqyapti, lekin mayli, baribir joyiga qo'yib qo'yaveramiz. Biron narsasini deyish mumkin emas, to'g'rimi? Hop, bu yoqda yana nimadir bor ekan. Bu yoqda mana bunaqa qilichlar bor ekan, qaranglar. Qanicha? Wow, 14 turonli ekan. Mayli, bunga tegmay qolay. Hop, bu 7 turonli ekan. Mayli, oddiy ekan. Bu yoqda kirkalar bor ekan. Bu yoqda unchalik qiziq narsa ham yo'q ekan. Men aytgancha parkur o'tganman. Hop, bu yoqda nima bor ekan? Yozib qo'yilish bo'yicha bu yoqda kraskalar bor ekan. Kelinglar, nimadir chizamiz unda. Qaranglar. Yoki to'xtanglar, nima qilamiz biz bularni anaqa qilib. Men bitta man kirganimda kraskalar ko'rgan edim. To'g'rimi chizishga? Da, mana topdim. Kelinglar, mana kisechkalarni olamiz. Hop, nima chizib ko'ramiz endi? Kelinglar, qizil rangda. Kelinglar, stikmani chizamiz. Bundoq qilamiz. Oyog'i bo'ladi mana bu. Hop, bu bundoq. Ana bu katta boshi. Lekin g'alati bo'lib qoldik. Stigma, agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, uzr, men prosta o'rganyapman. Bu og'zi, bu ikkita ko'zi, bu esa qo'li bo'ladi. Mana bo'ldi, chiroyli bo'ldi-yu, to'g'rimi? Mana quchoqlashga kelyapti, mayli. Hop, bu yoqda yana nimalar bor ekan? Katta uyda ular qanaqa yashasharkin? Kelinglar, ko'rib ko'ramiz. Bu yoq ham oddiy ekan, Radugalik kravatdan tashqari. Mayli, yana nimalar bor ekan bu yoqda? Ko'rib chiqamiz. Важно. Kraska testi. Bu yoq qanaqadir qamoqxonami? Lekin kraska testga o'xshamayapti. Qanaqadir qamoqxonaga o'xshayapti, mayli. Bu yoqda unaqa qiziq narsa ham yo'q ekan. Mayli, bu yoqdan chiqamiz. Yana nimalar bor ekan bu yoqda? Aytgancha qaranglar, mana bu yerda hammasi Raduga bilan ketgan ekan. Qaranglar, judayam chiroyli ekan, lekin qizil, oranjiviy, sariy, yashil, голубой, ko'k, fioletoviy qani? Mayli, menimcha hali qurishga ulgurishmagandir. Mana bu yerda qaranglar, har xil rangli, mana bu quduqda har xil rangli ekan, qaranglar. Wow, ajoyib rangli ekan, ko'ryapsizlarmi? Judayam chiroyli ekan, lekin menga yoqyapti. Manikanda o'sha daraxtlar, ko'ryapsizlarmi? Mana shu daraxtlarni yo'lda ko'rgan edik. Tushunmadim. Aka, menimcha adashib kelib qoldingiz bu yoqqa. Ko'ryapsizlarmi? Mana bu yerda oddiy qishloq yurgan edik. Menimcha adashib kelib qolgan bo'lsa kerak. Yoki bugun настроенияsi Radugali emasdir deb o'shanga va oddiy bo'lib qolgandir. Mayli, bu yoqda yana nimalar bor ekan? Bu yoqda nimalar bor ekan? Hop, ko'ramiz. Hech nima yo'q ekan, unaqa qiziq narsa. Wow, mana qaranglar, uni baland bino. Bizning ham qishlog'imizda xuddi shunaqasidan bor. Hop, bu yoqda yana nimalar bor ekan? Bu yoqda qanaqadir ajoyib narsa bo'lar ekan. Kimimiz to'p uzunroq bo'lish. Ular menimcha tayyorlanishayotganga o'xshayapti, mayli. Hop, bu yoqda ham eshiklar, uylar bor ekan. Yo'q, aytgancha men o'sha fioletoviy, men buni qidiryotgandim. Mayli, bular lekin judayam chiroyli yashashagan boru. Qaranglar, hamma yoq Radugali. Yana mana bunaqa uylar chiqib qoldi, qaranglar. Sizlar bo'lganda qayerda yashardinglar? Lekin mana shu yashasa ham yaxshi ekan, parkka yaqin ekan. Bu uylar ham oddiy uylarga o'xshar ekan. Tushunmadim, bu qanaqa tushib joy endi bu yoq? Sakrab ko'ramiz, kelinglar. Hoppa. Ana bo'ldi. Ay, oyog'imga lekin yomon zarba tegdi. Mayli, buni olib tashlaymiz-da, joyiga qo'yib qo'yamiz. Bu yoq qanaqa joy ekan? Wow, qaranglar, mana bunaqa kompyuterlar bor ekan. Kompyuter ham yondirmay qolsa, qanaqa qilib kirding? Uzr, qishlog'i, men prosta qiziqib ko'rdim. Antam ochiq ekan, tushdim o'zi. Bu yoq qanaqa joy? Bu hamma yoqni boshqaradigan joy, kompyuter. Bu yoqdan hamma yoq boshqariladi. Sizlar nima endi bu yoqdan Radugali bloklar chiqarasizlarmi? Faqat Radugali bloklar emas, bu yoqda biz yana Minecraftda chiroyliroq qilamiz. Wow, juda ham ajoyib joy ekan.
Lekin bu yerga oddiy odamlarga kirish mumkin emas. Yo'q, mayli, ketdi unda chiqamiz tepaga. Qishloqqa rahmat sanga kattakon. Menga qishlog'inglar judayam yoqdi. Mayli kapot, yana bosh vaqting bo'lsa kelib tur. Mayli rahmat qishlog'i bo'pti, charchama. Bolalar, lekin menga judayam yoqdi bu qishloqqa. Endi hozir qanaqadir qilib aylanib olish kerak. Sizlar endi meni bilasizlar-ku, men judayam zo'r aylanaman, to'g'rimi? Nu voy, men judayam zo'r aylanaman, ko'ryapsizlarmi? Oppa, bundoq qilamiz. Men tushyapman, to'g'rimi? Oppa, ana bo'ldi. Yo'lgayam tushib oldim. Endi men 100% bilaman bu yo'l qayoqqa olib kelishini. Mana bunaqa Radugali qishloqini uyiga olib kelar ekan, qishlog'iga. Bolalar, sizlarga yoqdimi bu qishloq? Kommentariyaga yozib ketinglar. Menga lekin judayam yoqdi. Ну что, bolalar, agar bugungi video yoqqan bo'lsa, hammadan like kutib qolaman. Keyingi videomda kutib qolaman. Xayr, sog' bo'linglar. Obuna ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin.